أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 12. Sure Yusuf Mekke'de nazil bo'lgan 111 oyat. Nayt şefqatlik, mehriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Alif Lam Ra. Bu ro'shan kitobning oyatlaridir. Shubhisizki, sizlarni tushunsin deb uni arabcha Qur'on qilib nazil qildik. Bu Qur'onni sana vahiy qilish orqali eng chiroyli qissani sana bayon qilib beramiz. Buningdan burun bu qissadan haqiqatan bexabar edim. O'z vaqtida Yusuf o'z otasiga: "Ey ota, men haqiqatan tushimda 11 yulduzning va oy bilan kunning menga sajda qilganligini ko'rdim" dedi. Otasi: "Ey o'g'lim, tushingni qarindoshlaringga aytmagan, sana suiqasd qilsanmisan? Shayton insonga haqiqatan oshkora dushmandir" dedi. Shuningga yana sana ulug' tush ko'rsatganiga o'xshash Parvardigoring seni payg'ambarlikka tanlaydi. Sana tush ta'birini bildiradi. Ajdodlaring İbrahim, İshaqlarga ilgari Allah o'zining ulug' ne'matini berganidek, sana Yaqub avlodiga o'zining ulug' ne'matini beradi. Shubhisizki, Parvardigoring o'z marhamatiga kimning loyiq ekanligini obdan bilguchidir, hikmat bilan ish qilguvchidir. Yusufning va qarindoshlarining qissasida so'rg'uvchilar uchun Allohning qudratini ko'rsatib beradigan haqiqatan nurg'un alomatlar bor. O'z vaqtida ular Yusuf va uning qarindoshi yana Bunyamin otamizga bizdinmi suyimlikdir, albuki biz kuchlik jamoadirmiz. Otamizning o ikkisini bizdan ortiq ko'rishi albatta ro'shan xatodir deyishdi. Ular Yusufni o'ltirib etinglar yoki uni yiroq bir chet joyga tashlab etinglar, shu chaqda otanglarning muhabbati sizlarga qoladi. Bu gunohdan keyin tavba qilib yaxshi odam bo'lib ketisizlar deyishdi. Ulardan biri so'z qilib: "Yusufni o'ltirmanglar. Agar uni otasidan yiroq qilmoqchi bo'lsanglar, uni quduqqa tashlab etinglar, uni yo'ldan o'tgan karvon elib olsin" dedi. Ular aytdi: "Ey otamiz, nimishqa Yusuf to'g'risida bizga ishonmaysan? Albuki biz uningga haqiqatan yaxshi niyatdamiz. Ati uni bizga qo'shib qo'ygan. Yeb ichib, o'ynab kulib kirsin. Uni biz cho'qim yaxshi muhofazat qilamiz. Yaqub, uni ya'ni Yusufni ib ketsanglar, rastilla xotirjam bo'lolmayman. Sizlar g'aflat qilib, uni bo'ri yeb qo'yishdan ansirayman" dedi. Ular: "Biz kuchlik bir jamoa turug'liq, uni bo'riga yegizib qo'ysak, o chaqda biz albatta ziyon tatquvchilardan bo'lamiz" dedi. Ular Yusufni ilib chiqib ketgan va uni quduqqa tashlashni birdek qaror qilishgan chaqda biz Yusufga kelgusida ularga bu ishni sening Yusuf ekanligingni ular uqmaydigan paytda xabar berasan deb va'iy qildik. Ular kechda otasining oldiga yig'lab kelishdi. Ular: "Ey otamiz, Yusufni narsalarimizning yindi qo'yib yugurishga ketib qopdiq. Uni bo'ri yeb ketibdi. Rost gap qilsaqmi sen bizga ishonmaysan" deyishdi. Ular Yusufning ko'ngligini yolg'ondan qonga bo'yab ib kelishgan edi. Yaqub: "Bu ishni nafsinglar sizlarga chiroyli ko'rsatib qilg'izibdi. Men faqat chiroyli tasavvur qilaman. Sizlarning mushu yolg'on so'zinglarni ko'tirishimga Alloh madadkordir" dedi. Bu yerdan bir karvon o'tdi. Ular suvchisini suv elib kelishga yevatdi. U suvg'isini quduqqa tashildi va xushxabar, "Mana bir o'g'il bola" dedi. Ular uni tijorat meli sifatida maxfiy tutishdi. Ularning qilmishlarini Alloh bilib turg'uchidir. Ular Yusufni sanoqliq bir qancha tangiga arzon bahoda setivatdi. Chunki ular Yusufga qiziqmagan edi. Uni setib olgan Misrlik odam ayoliga: "Uni yaxshi kutgan, bizga asqatar yoki bola qilib olamiz" dedi. Shuningdek, ya'ni Yusufni quduqdan qutqizganimizdek, Yusufni Misr zaminiga yerlashtirdik. Uning tush ta'birini o'rgatdik. Alloh xohlagan ishni amalga oshirishga qodirdir, lekin insonlarning to'lisi buni uqmaydi. Yusuf qironiga yetganda uningga hikmat bilan ilm ato qildik. Yaxshi ish qiluvchilarni shundoq mukofotlaymiz. Yusuf turayotgan uydagi ayol, ya'ni Zulayxa Yusufdan o'zi bilan munosabat o'tkazishni talab qildi. U ishlarni taqib etib, "Beri kel" dedi. Yusuf: "Alloh panoh bersin. U ya'ni ering haqiqatan mening xo'jayinimdir. O meni yaxshi kutdi. O'ziga zulm qiluvchilar haqiqatan nijot topolmaydi" dedi. U ya'ni Zulayxa Yusufga yaqinchilik qilishga bel bog'ladi. Parvardigorining ro'shan dalilini ko'rmagan bo'lsa, Yusufmi uningga moyil bo'lgan bo'ladi. Biz Yusufni gunohdan va sat ishdan ana shundoq saqladik.
Shubhisizki Yusuf bizning sodiq bandilarimizdan edi. Ularning har ikkisi Yusuf chiqib ketish uchun, Zulayxa uni qaytarib kelish uchun ishga qarab yugurishdi. Bu chaqda u yana Zulayxa Yusufning ko'ngligini orqasidan tortib yirtibdi. Ishik oldida uning yana Zulayxaning eri bilan do'qirishib qilishdi. U yana Zulayxa, sening ahlingni dafsanda qilmoqchi bo'lgan odamni faqat zindonga tashlash va qattiq qiynash bilan jazolash kerak dedi. Yusuf, u yana Zulayxa mendan munosabat o'tkazishni talab qildi dedi. U yana Zulayxaning oilasidagilardan birisi guvohlik berib, Yusufning ko'ngligi oldidan yirtilgan bo'lsa, uning yana Zulayxaning so'zi rost, Yusufning so'zi yolg'on. Yusufning ko'ngligi orqasidan yirtilgan bo'lsa, u yana Zulayxaning so'zi yolg'on, Yusufning so'zi rost dedi. U yana Zulayxaning eri Yusufning ko'ngligining orqasidan yirtilganligini ko'rib, "Ey ayollar jamoasi, bu cho'qim sizlarning hilanglardir, sizlarning hilanglar haqiqatan cho'ngdir" dedi. Yana aytdi, "Yusuf, buni so'zlab yurmagin. Ayolim, sen o'z gunohingga kechirim so'ragan, sen haqiqatan xatolashding. Shahardagi ba'zi ayollar Azizning xotini qulig'i kuyib qilib, uning bilan munosabat o'tkazishni talab qilibdi. Biz uni albatta oshkora ozg'un deb qaraymiz" deyishdi. U yana Zulayxa ularning gap so'zlarini anglab, ularga mehmondorchilikka chaqirib odam avatdi. Ularga yo'lindigan takki yostiqlarni tayyorladi. Ularning har biriga birdan pichoq berdi. Zulayxa Yusufga sen chiqib ular bilan ko'rishgin dedi. Ular Yusufni ko'rib hang-tang bo'lib qolishdi va o'zlarining qo'llarini kesib olishdi. Ular bundoq chiroyli insonni yaratgan Alloh pokdir, bu odam zot emas, faqat bir esil farishtadir deyishdi. U yana Zulayxa, "Mana bu sizlar uning uchun meni ayblagan heliqi odam. Men uningdan munosabat o'tkazishni talab qildim, lekin u o'zini chin saqladi. Agar u yanala buyruqimni qilmasa, cho'qim zindonga tashlanadi, cho'qim qor odam bo'lib qoladi" dedi. Yusuf, "Ey Parvardigorim, menga ular undigan narsadan zindon suyimlikdir. Agar ularning hilisini mendan dafi qilmasang, insonchilikda ularga moyil bo'lib, nadonlardan bo'lib qolaman" dedi. Parvardigori uning duosini ijobat qilib, ularning hilisini Yusufdan dafi qildi. Allah iltijo qiluvchilarning duosini haqiqatan anglab turg'uchidir, ularning ahvolini bilib turg'uchidir. Ondan ular Yusufning begunoh ekanligiga doir paketlarni bergandan keyin uni bir mahal qamab qo'yishni loyiq topdi. Zindonga Yusuf bilan ikki yigit birga kirgan edi. Ularning biri, "Men tushimda o'zimni haqiqatan uzumdan aroq siqayotganini ko'ribdiman" dedi. Ikkinchisi, "Men tushimda o'zimni haqiqatan beshimda non ko'tarib turgan, nonni qushlar yeyotgan ko'ribdiman. Ta'birni bizga aytib bersang, biz seni haqiqatan yaxshilik qiluvchilardan, ya'ni tushga ta'bir bera oladiganlardan deb qaraymiz" dedi. Yusuf aytdi, "Ikkinglarga sirtdan tamoq kirishdan burun uning nima ekanligini sizlarga aytib bera olayman. Bu Parvardigorim menga bildirgan narsalardandir. Shubhisizki, men Allohga ishonmaydigan, oxiratni inkor qiladigan qavmning dinini tashladim. Men ajdodlarim Ibrohim, Ishoq, Yaqublarning diniga ergashdim. Hech qanday narsani Allohga sherik keltirish bizga loyiq emas. Bu Allohning bizga va insonlarga qilgan marhamatidir. Lekin insonlarning to'lisi shukr qilmaydi. Turmudosh og'inalar, tarqoq, ko'p ma'budlar yaxshimi yoki qudratli bir Alloh yaxshimi? Sizlarning Allohni qo'yib ibodat qilayotganinglar faqat sizlar o'zinglar va ota-bobonglar otib olgan butlarning va g'ayrining nomlaridan iborat. Alloh ularning Allohning sheriki bo'lishi to'g'risida hech qanday dalil tushirgani yo'q. Ibodat va din bazasida barcha hukmlar faqat Allohga mansub. O sizlarni faqat o'zgaga ibodat qilishga buyurgan. Bu to'g'ri dindir, lekin kishilarning to'lisi buni bilmaydi. Turmudosh og'inalar, sizlarning biringlar zindondan chiqib, xo'jayiniga aroq qo'yib berdi. Yana soqiylik vazifasini o'taydi. Yana biringlar darg'a esiladi, kallasini qushlar yeydi. Sizlar so'ragan ishlar hukm qilinib bo'ldi. Yusuf ularning ichidagi o'zining qutulishiga ishongan birsiga, ya'ni soqiyga, "Meni xo'jayiningning oldida aslab qo'ygan" degan edi. Xo'jayinining oldida Yusufni aslab qo'yishni shayton uningga unutildirdi. Shuning bilan Yusuf zindonda bir necha yil yetib qoldi. Podshoh aytdi, "Men haqiqatan tushimda 7 o'riq kalaning 7 semiz kalani yeb ketganligini va 7 yeshil bashaq bilan 7 quruq bashaqni ko'ribdiman."
Ey olijanoblar, agar sizlar tush ta'birini bilsanglar, bu tushimga ta'bir berib beqinglar. Ular aytdi: "Bu bir qalaymuqan tushgan. Biz bunda qalaymuqan tushga ta'bir berishni uqmaymiz." Heliqi ikkisidan turmadan qutulgan va uzoq muddatdan keyin Yusufni aslagan kishi: "Men sizlarga bu tushning ta'birini aytib bera olmayman. Meni Yusufning yeniga avatinglar" dedi. Ey rostchil Yusuf, 7 o'riq kalini 7 semiz kalini yeb ketganligini, 7 yeshil bashaq bilan 7 quruq bashaqni ko'rib tushigan tushning ta'birini bizga aytib bersang, men uni kishilarga, ya'ni podshohga va uning davlat arboblariga xabar qilsam, ular sening fazilingni, bilimingni bilsin dedi. Yusuf aytdi: 7 yil uzildirmay teriqchilik qilinglar. Olgan o'singlardan yeyish uchun ozg'inisini xoman tepgandan tashqari, qolganini meti tushib ketmaslik uchun boshqa bilan qo'yinglar. Shuningdan keyin qahatchilik bo'ladigan 7 yil keladi. Bu yillarda ilgari to'plab olgan ochlig'inglardan urg'ulik uchun saqlab qo'yiladigan ozg'inisidan boshqa hammasini yeb tugatsizlar. Shuningdan keyin mo'lchilik yillar keladi. Uningda ho'l yig'in ko'p bo'ladi. Kishilar mevalardan turli ichimliklarni siqib chiqaradi. Saqi podshohga berib Yusufning uning tushiga bergan ta'birini aytgandan keyin podshoh uni oldimga olib kelinglar dedi. Podshohning elchisi Yusufning oldiga borganda Yusuf elchiga xo'jayinimga qaytib berib uningdan yilqi qo'llarini kesib olgan xotinlarning ishini bilamda so'rab baqqan. Shubhisizki mening parvardigorim ularning elisini obdan biladi dedi. Podshoh yilqi xotinlarni yig'ib va o'zining xotinini chaqirib, sizlar Yusufdan munosabat o'tkazishni talab qilganinglarda haqiqiy ahvolinglar qandoq bo'lgan dedi. Ular Alloh paktur Yusufda ozroqmi gunoh bor deb bilmaymiz dedi. Azning xotini hamda haqiqiy ahvol oydinlashdi. Men uning bilan munosabat o'tkazishni talab qilgan edim. Yusuf haqiqatan rostchillardan edi dedi. Yusuf aytdi: "Bu ya'ni podshohning elchisini qaytirib o'tganlikim, aziz yo'q chog'da xotiniga xiyonat qilmaganligimni va xoinlarning hilisini Allohning muvaffaqiyatga erishtirmaydiganligini bilib qilishi uchundir. Men o'zimni oqlamayman. Nafsi degan narsa haqiqatan yomon ishlarga ko'p buyuradi. Parvardigorim rahmat qilib saqlagan odam buningdan mustasno. Mening parvardigorim haqiqatan mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Podshoh Yusufni oldimga olib kelinglar, uni o'zimning xos odamim qilaman dedi. Yusuf uning bilan so'zlashayotganda, "O sen bugun bizning oldimizda haqiqatan martabalik, ishonchlik odamsan" dedi. Yusuf meni Misr zaminining xazinalarini boshqarishga qo'ygan, men haqiqatan uni boshqarish yo'llarini biladigan, obdan saqlay oladigan odamman dedi. Biz Yusufni Misr zaminida qolgan joyda turadigan, mamlakatni qolgancha tasarruf qiladigan qilib yerlashtirdik. Qolgan bandalarimizni rahmatimizga erishtiramiz. Yaxshi ish qiluvchilarning ajrini bekor qilib o'tmaymiz. İman etgan va taqvodorlik qilganlarga oxiratning savobi albatta bu dunyoning ne'matlaridan ortiqdir. Yusufning qarindoshlari kelib, Yusufning qishig'iga kirdi. Yusuf ularni tanidi. Ular bo'lsa Yusufni tanimadi. Yusuf ularga ehtiyojli oshliqni tayyorlab bergandan keyin aytdi: "Sizlar mening oldimga oti bir ukanglarni, ya'ni Bunyaminni olib kelinglar. Mening oshliqni to'liq o'lchab berayotganligimni va nihoyat mehmondo'st ekanligimni ko'rmadinglarmi? Agar uni mening oldimga olib kelmasanglar, sizlarga beradigan oshliqim yo'q. Mening yenimga yaqin yo'lamanglar." Ular biz uni otasidan so'rab, "Sening oldinga olib kelishga tirishimiz, biz cho'qim shunday qilamiz" dedi. Yusuf xizmatchilariga ularning bizdan oshliq setib olgan mol-mulklarini yuk taqalarining orasiga sepib qo'yinglar. Ular oilasiga qaytib borganda uni tunib qaytib kelishi mumkin dedi. Ular otasining oldiga qaytib borganida: "Ey otamiz, Misrning xazinadori bizga qayta oshliq bermas bo'ldi. Hukmimizni biz bilan birga avatgan. Shunda qilsang oshliq ola olamiz. Uni biz cho'qim obdan muhofazat qilamiz" dedi. Yaqub ularga aytdi: "Uning to'g'risida ilgari sizlarga uning qarindishi, ya'ni Yusuf to'g'risida ishonganimdek ishonamdim. Men sizlarga va sizlarning uni saqlashinglarga ishonmayman. Alloh yaxshi saqlag'uchidir, hammadan mehribondir." Ular yuklarini ochganda, ochliq setib olgan mol-mulklarining o'zlariga qaytirib berilganligini ko'rdi. Ular: "Otamiz, biz buningdan ortiq yana nima talab qilamiz? Bu mol-mulklarimiz bizga qaytirib berilibdi.
pukimizni elib yana borsak, oilamizga ochliq olib kelamiz, pukimizni muhofazat qilamiz, bir to'ga ochliqni ortiq olamiz, bu yana bir to'ga ochliq podshoh uchun ozgina ochliqdir dedi. Yaqub aytdi: Bunyaminni qo'g'dashda hammanglar halok bo'lmasanglarla, cho'qim menga qaytirib olib kelishga Allohning nomi bilan qasam qilib chin va'da bermagicha uni sizlar bilan billa avatmayman. Ular yana o'g'illari uning qasam qilib chin va'da bergandan keyin Yaqub bizning aytgan so'zlarimizga Alloh guvohdir dedi. U yana: "Ey o'g'illarim, Misrga hammanglar bir darvozadan kirmay, boshqa darvozalardan kiringlar. Allohning hukmi oldida men sizlardan hech narsani dab qilolmayman. Hukm faqat Allohga xos. Allohga tavakkul qildim, tavakkul qilguvchilar Allohga tavakkul qilsin" dedi. Ular otasining buyrug'i bo'yicha boshqa darvozalardan kirganida, bu Allohning hukmi oldida ular uchun hech narsaga dal bo'lmadi. Bu faqat Yaqubning ko'nglidagi umidini ifodaladi xolos. Biz Yaqubga vahiy orqali bildirgan edik. Shunga u keng ilm egasidir, lekin kishilarning to'lisi bilmaydi. Ular yana Yaqubning bolalari Yusufning oldiga kirganda Yusuf ukisini quchoqladi va men haqiqatan sening qarindishing bo'laman. Ularning bizga qilgan ishlaridan qayg'urmagan dedi. Yusuf ularni ehtiyojli ochliq bilan ta'minlagandan keyin qadahni ukisining yuk ichiga sep qo'ydi. Ondan bir jakochi chiqib: "Ey karvonlar, sizlar cho'qim o'g'ri ekansizlar" deb tovladi. Karvondagilar ularga qarab: "Nemanglarni yo'qitib qo'ydinglar" dedi. Ular podshohning tamg'isi besilgan qadahni yo'qitib qo'ydik. Uni tepib kelgan kishiga mukofot uchun bir to'ga ochliq beriladi. Men buningga kepil dedi. Ular Allohning nomi bilan qasamki, sizlar bilasizlar, biz bu yerga buzg'unchilik qilish uchun kelmadik, biz o'g'ri emasmiz dedi. Ular yana Yusufning xizmatchilari: "Sizlarning shariatinglarda o'g'rining jazosi nima? Agar qadah yukinglardan chiqib qilib, yolg'onchi bo'lib qolsanglar-chi" dedi. Ular uning jazosi yukidan qadah tepilgan odamni qul qilish. Zolimlarga biz shundoq jazo beramiz dedi. Ular Yusufning ukisining yukini oqtirishdan ilgari ularning yukini oqtirishga boshladi. Ondan Yusufning ukisining yukidan qadahni tepib chiqdi. Biz Yusufga mushu tadbirni ko'rsatdik. Misr podshohining qonuni bo'yicha Yusuf ukisini elib qololmaydi. Lekin Alloh uning shunday qilishini xohladi. Biz xohlagan odamni Yusufni ko'tirgandek yuqori darajaga ko'tiramiz. Har bir bilimdor ustida uningdanmi bilimdor zot bor. Ular agar u o'g'irlik qilgan bo'lsa, uning qarindishimi, ya'ni Yusufmi ilgari o'g'irlik qilgan deyishdi. Yusuf ularning bu so'zini ichida bildi, lekin ularga ma'lum qilmadi. Yusuf ichida: "Sizlarning mavqeinglar eng yomondir. Sizlarning Yusuf va uning ukisi to'g'risida qilgan so'zinglarning yolg'onligini Alloh obdan biladi" dedi. Ular: "Ey oliyjanob zot, uningdan ayrilmaydigan bir qiyratisi bor. Uning o'rniga bizning birimizni ep qolgan, biz seni haqiqatan yaxshilik qiluvchilardan hisoblaymiz" dedi. Yusuf: "Alloh saqlasin. Narsimizni kimning yukidan topgan bo'lsak, shuni ep qolamiz. Bo'lmasa biz cho'qim zolimlardan bo'lib qolamiz" dedi. Ular Bunyaminning o'rniga o'z orasidan birisini ep qilishga, Yusufning ma'qul bo'lishidan umidsizlangandan keyin chatrak yerga berib maxfiy maslahatlashdi. Ularning cho'ngi aytdi: "Otanglarning sizlardan qasam qildirib va'da olganligini va ilgari Yusuf to'g'risidagi xatolig'inglarni bilamsizlar? Otam menga ruxsat qilmaguncha yoki Alloh men uchun hukm chiqarmaguncha bu yerdan hargiz ayrilmayman. Alloh eng odil hukm chiqaruvchidir. Sizlar qaytib ketib otanglar bilan ko'rishinglar. Ondan aytinglarki: ey otamiz, sening o'g'ling rostilla o'g'irlik qildi. Biz faqat bilgan narsamiz ustida guvohlik beryapmiz. Biz g'ayibni bilmaymiz. Ya'ni sana va'da bergan cheg'imizda uning o'g'irlik qiladiganligini bilmadik. Biz turgan shahardan va biz bilan birga mangan karvonlardan so'rab baqqan. Bizning so'zimiz cho'qim rost." Yaqub aytdi: "Undaq emas. Nafsinglar sizlarga bu ishni chiroyli ko'rsatdi. Men faqat chiroyli tasavvur qilaman. Ularning yana 3 o'g'limning hammasini menga darqamni qilib berishni Allohdan tilayman. Alloh haqiqatan mening holimni bilib turg'uchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir." Yaqub ulardan yuz o'rib, "Est Yusuf" dedi. Qayg'udan ko'p yig'lab ikki ko'zi oqarib ketdi. Yana ikki ko'zi ko'masib qoldi. U to'lib tashgan ochchig'ini ichiga yutgan edi. Ular Allohning nomi bilan qasamki, sen Yusufni yod etaverib, hasratdan halok bo'lishga tas qoladigan yoki halok bo'ladigan bo'lding dedi. Yaqub aytdi: "Men qayg'u hasratimni faqat Allohga aytaman. Allohning bildirishi bilan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman. Ey o'g'illarim, beringlar, Yusufni
va uning ukisini izdanglar. Allohning rahmatidan noumid bo'lmanglar. Shubhisizki, faqat kofir qavmlar Allohning rahmatidan umidsizlanadi. Ular Yusufning qishig'iga kirganida, "Ey oliyjanob zot, bizga va oilamizga ocharchilik yetdi. Oldinga nachar, o'tmas mollar bilan kelib qoldik. Bizga yetarlik ochlik bergan, bizga sadiqa qilgan. Alloh sadiqa qiluvchilarni haqiqatan mukofotlaydi" dedi. Yusuf, sizlar nodon vaqtinglarda Yusufga va uning ukisiga nimalar qilganliginglarni bilamsizlar dedi. Ular sen rastilla Yusufmi dedi. O men Yusuf, bu mening inim. Allah bizga marhamat qildi. Kimki haqiqatan taqvodorlik qiladi ekan, sabr qiladi ekan, yaxshi mukofotga erishadi. Chunki Allah yaxshi ish qiluvchilarning ajrini bekor qilib o'tmaydi dedi. Ular Allohning nomi bilan qasamki, Allah seni haqiqatan bizdan ortiq qilibdi, biz jazman xato qildik deyishdi. Yusuf aytdi: "Bugun sizlar ayblashga uchirmaysizlar. Allah sizlarni kechirsin. Allah eng marhamatli zotdir. Sizlar mening bu ko'nglimni elib berib, otamning yuziga tashlanglar. Ko'zi ichiladi. Bütün oilangdagilarni elib, mening yenimga kelinglar" dedi. Karvon qo'zg'algan chaqda ularning otasi "Men cho'qim Yusufning hidini eliyotman. Sizlar meni oljib qolgan demaydigan bo'lsanglar, Yusufni albatta hayotda aytdim" dedi. Ular yana Yaqubning davrlari va yenidagi kishilar Allohning nomi bilan qasamki, haqiqatan sen texi yanala burunqi qaymoqishingda ekansan dedi. Xushxabarchi kelib ko'nglakni Yaqubning yuziga tashladi. Uning ko'zi ichildi. Yaqub, "Men sizlarga Allohning bildirishi bilan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman demaganmidim" dedi. Ular: "Ey otimiz, gunohlarimiz uchun bizga mag'firat tilagan. Biz haqiqatan xatolashdik" deyishdi. Yaqub: "Parvardigorimdan sizlarga mag'firat tilayman. Alloh gunohlarni haqiqatan mag'firat qiluvchidir, bandalarga mehribondir" dedi. Ular Yusufning oldiga kirganda, Yusuf ota-onasini quchoqladi va "Alloh xolisa Misrga omon eson kiringlar" dedi. Ota-onasini taxtida yenida o'ltirg'izdi. Ular shohlarga ta'zim qilish odati bo'yicha Yusufga sajda qildi. Ular: "Ey ota, mana bu kichik vaqtimda ko'rgan tushimning ta'biridir. O tushimni Parvardigorim haqiqatan rostga chiqardi. Parvardigorim meni zindondan chiqarish bilan, qarindoshlarim bilan mening oramni shayton buzgandan keyin sizlarni sahrodan bu yerga olib kelish bilan menga ihson qildi. Parvardigorim xolig'ini ishga oshirishga haqiqatan tadbirlikdir. O haqiqatan hammani bilguvchidir, hikmat bilan ish qilguvchidir. Parvardigorim menga haqiqatan podshohlik ato qilding. Tush ta'birini bildirding. Ey osmonlarni va zaminni o'rnaksiz yaratquvchi zot, dunyo va oxiratda mening egamsan. Meni musulmon petimchi qabz ruh qilgan, meni yaxshi bandalar qatorida qilgan dedi. Mana bular, ya'ni Yusuf qissasi bir qism g'ayib xabarlar bo'lib, biz uni sana vahiy qildik. Ular yana Yusufning qarindoshlari uningga qarshi chora tadbir tuzib, bir qarorga kelishganda sen ularning yenida yo'q eding. Sen gerçek kişilerinin iman etişiğe eris bolsangmı, lekin ularning to'lisi iman etmaydi. Qur'onni tabliğ qilganligingga ulardan hech qanday ajr talab qilmaysan. Qur'on faqat jahon ahli uchun vaz nasihatdir. Osmonlarda va zaminda Allohning qudratining nurg'un alomatlari borki, ular uning yenidan diqqat qilmasdan o'tib ketadi. Ularning to'lisi Allohga sherik keltirib turib ishinadi. Ya'ni Allohni yaratquvchi, rizq berguvchi deb iqro qilish bilan billa başqa narsalarga cho'qinadi. Ular Allohning azobidan, biror jazoning o'zlariga tushishidan yoki ular sezmasdan qiyomatning tuyuqsiz yetib kelishidan amin bo'ldimi? Aytqinki, bu mening yo'limdir. Kishilarni Allohga da'vat qilaman. Men va menga ergashganlar ro'shan dalilga asoslanamiz. Alloh pokdir, men mushriklardan emasman. Biz sendan ilgari faqat shahar aholisidan bo'lgan erlarni payg'ambar qilib ularga vahiy qildik. Ular yana payg'ambarlarga chin bitmaguvchilar yer yuzida sayr qilib yurib, o'zlaridan ilgirkilarning oqibatining qandoq bo'lganligini ko'zatmadimi? Oxirat yurti taqvodorlik qilganlar uchun albatta yaxshidir. Sizlar tushunmamsizlar? Hatto payg'ambarlar qavmining iymon etishidan umidsizlangan va qavmi tarafidan yolg'onga chiqarilganligiga jazm qilgan chaqda ularga bizning yordamimiz yetib keldi. Biz qolgan odamlarni qutqizdik. Bizning azobimiz gunohkor qavmdan qaytarilmaydi. Ularning qissasidan aql egilari albatta ibrat oladi. Qur'on yolg'ondan to'qilgan so'z emas, lekin u o'zidan ilgari nozil bo'lgan samoviy kitoblarni tasdiq qilguvchidir. Hamma narsani inchiki bayon qilguvchidir.
iymon etadigan qavm uchun hidoyatdir va rahmatdir.